Assalomu alaykum, Visa Support kanalimiz a'zolari. Bugun yana quvonchli xabar: Sitora opamizni 12 456 keyslari. Sitora opam boshida yutganlaridan bizaga olib kelganlar ishni, noldan o'zimiz olib chiqqanmiz. Keyslari baland bo'lganda, shu boshidan aytuvdik, o'zi transfer qilishimiz kerak, chetga ko'chishimiz kerak degandim, ishonqiramavdilar. Manimcha, o'xshamasa kerak mani ishim deb o'ylovdilar. Qalay bo'ldi, Sitora opa, vizalarni olib xursand bo'lib o'tiribsizmi? Rahmat. Haqiqatda shu 24-yilda green karta yutildi, keys juda yuqori edi. Keyin mana shu Nuriddin ukamiz keysingizni ko'chiraylik boshqa mamlakatga, bir ikkita variantlar berdilar. A endi bo'lmas ekanda deb o'ylab, lekin baribir Nuriddinni gaplariga quloq solib, man bu o'zimni o'g'illarim qo'yishmadi, Qozog'istonga ko'chirildi. U yoqqa ham borib, o'sha har xil o'sha med komissiyasi bormi, ish qilib, har xil yo'l yo'riqlaridan o'tib, keyin intervyuga kirib, административный проверка ga tushib qoldim. Ну, endi точно bo'lmas ekan, o'zi boshida aytuvdim, o'xshamaydi deb. Shu bilan keyin yana Toshkentga qaytib keldik. Keyin shu, agar adashmasam, bir 10 kunmi, shu электронный pochtaga xabar keldiki, pasportingizni olib keling deb. Endi mana vizani qo'yib berishdi. Aytmoqchi bo'lganim, rostdan ishonmagan edim, lekin mana Nuriddin ukamlarga kattakon rahmat, oxirigacha birga turib berdilar. Demak, har doim hamma narsaga ishonishimiz kerak ekan. Oxirigacha borish kerak. Oxirigacha rostdan ham borish kerak ekan, lekin rostdan qaytib ketmoqchi edim yarim yo'ldan. Shuning uchun rahmat sizga kattakon. Sizni ham tabriklaymiz yana bir bor. Bu ham sizni, ham o'g'illaringizni yutug'i, chunki man ko'p intervyularda aytyapman, odamlar bor, boyagi aytganingizdek, yarmini o'zida yon atrofdagi odamlar ham sababchi bo'ladida, aytadiki, aldab ketadi, boshqa qiladi, qo'y, bo'ldi, sani ishing tugadi deydida, bormaydi. Lekin sizga o'xshab yana boshqa рисковать qilgan oilalar bor, ko'rdingiz, bola chaqasi bilan ko'rdim, bordi, ko'rdim. qancha расход qilishdi. Ko'rdim. U sharoiti bor odam bor, sharoiti yo'q odam bor, lekin sharoiti yo'q bo'lsa ham, shu oxirigacha borib, mana niyatiga yetib ketdi. O'zingiz bilan параллельный olib chiqishganlarni ko'rdingiz. Ko'rdim, lekin o'sha административный проверка ga tushdik 12 avgustida Olmaotada. O'sha yerda keyin gruppamiz bor ediku Telegram kanalda. O'sha kanalda ko'pchilik norozi bo'layotganlarni ham ko'rdim. Keyin sizni u yerda qanaqadir hammaga to'g'ri javob berayotganingizni, qanaqa qilib yana endi sizni ham o'sha qo'ldan kelguncha harakat qildingiz, undan u yog'i уже sizni qo'lingizda emas edi. Shunaqa. O'yladim, shu ukamga hozir rosa qiyin bo'layotgandir. O'sha paytlar rostdan qiyin bo'ldi. Rosa o'yladim, o'g'illarimga ham aytdim, o'sha ikkala o'g'lim, man aytdim, Nuriddin manimcha rosa qiynalyaptilar, kimga nima gapirsam ekan hozir, chunki joyigacha olib bordingiz, undan u yog'iga sizdan qo'lingizdan keladigan joyi yo'q edi. Lekin mana eshitib turibman, nechta nechta odamlar o'zi 3-4 kun o'tib, 3-4 kun o'tib olib chiqishyapti vizani. Yana bir marta rahmat. Salomat bo'ling. Oxirigacha borish kerak ekan. Shunaqa. Ko'pchilik o'ylaydiki, mana shu firma viza beradi deb o'ylaydida. Hech qaysi firma bu vizani bosib berolmaydi, bunga vakolati yo'q. Firmani vazifasi ishni oxirigacha olib borib berish. Masalan, mana tomoshabinlarni orasida bor 11 800, 12 000 nechi ham, bularni ishi yarimta qolib ketgan. DS to'ldirishdi, intervyuga chaqirmadi, medkomissiyaga ham bormadi, bu yerda ish yarim qolib ketdi. Ko'chirishga yokida o'sha tajribali odamga borsanglar, u nima qiladi? U ishni oxirigacha olib borib beradi, lekin viza olib berishni hech kim kafolatlamaydi. Mana siz tushundingiz o'sha paytda, yana ikkita uchta odamlar tushunishdi, voy, bu viza qo'yadigan bola emas, bu uni vazifasi intervyu qo'yib berish edi, intervyugacha olib borish edi, intervyugacha olib keldi, vizani konsul bermadi desak ham, ba'zi bir odamlar tushundi, ba'zi biri tushunmadi, hamma administrativ tekshiruvga tushaverdi. Kamiga sentyabrda hali kirmaganlar halidan паника qilishdida, bizani Паника ishimiz bo'lib nima ketdi, bo'ladi debdi. 11 300da to'xtadi. Toshkentdagi konsulstvani shunaqa nimasi borki, ruschalab aytganda, непредсказуемый, xohlagan payti xohlagan qarori chiqazib qo'yadi, hech kim hech narsa deyolmaydi. Mana sentyabr oyiga intervyu qo'yib bermadi shunchaki, hech, mana hamma davlatlarda qo'yilyapti, lekin Toshkent qo'ymadi. Bo'ldi, уже 11 300dan tepasi hamma qolib ketdi. 11 500da ham hisob kitobga ko'ra kirish kerak edi Toshkentda, lekin kirmadi, nasib emas ekan. Nasib emas ekan. Lekin sizga nasib qildi, tabriklaymiz, Bo'ldi. Sitora opa. Rahmat. Bolalaringizni rohatini Rahmat. ko'ring, yaxshilikka Sizni bo'lsin. ishlaringizga omad, sog' Rahmat. bo'ling, rahmat.